맛있어? Ishlatishga, nimaga ishlatishmaysanlar? Tekin. Ishlat. Ishlat. Zo'r ekan, ha? Ishlat. Mana uni ko'tarib yuravermasdan ishlatishga odamlar qarab turibdi-yu. Ya bo'ldi, siqilma jigar. Bolalar bilan pul tashlash problemangni hal qilamiz. Bolalar, kecha klubga boramizmi? Qara, farosat ko'rinmaydi, lekin bilinadi-da. Ishlat. Bu odam muammosini gapiryapti, gaplashib o'tiribmiz. Nima deyapsan? Bu megabayt ketmaydi-yu. Ishlatinglar. Aka, siz bormay qo'yaverasizmi? Paltoni qanchaga olding? Вообще kiyimlar ham qimmat bo'lib ketgan. 1 millionga oldim. Senlar ishing nima bo'ldi? A, kecha man ham xolodilnik oluvdim, qimmat olib qo'ydimmi deyman-de. Kecha men ham mebel oldim. 4,5 ming. Hech qayerda arzon narxdagi mebel topolmadim. Nimaga tushunmaysanlar? Qo'ydi qo'ltig'imisanlar. Ishlatish, mana uni ko'tarib yuravermasdan Play Market bilan App Store'dan mumkin degan ilovani tortib olinglar deyapman men sizlarga. Qo'yag'imizlar, qayerda nima aksiya bo'layotgan bo'lsa, скидка bo'layotgan bo'lsa, ko'rsatadi shu ilovada. Mebel deysanmi, kiyim-kechak deysanmi, бытовой texnika deysanmi, tur deysanmi, nimaki aksiya bo'layotgan bo'lsa, ko'rsatadi mana unda. Скачать qilib ol, 5 soniya vaqting ketadi. Mumkindagilarga aytaman, farosatda ham скидка qilib qo'yishadi. Ana shu yerdan olib olishga.